Mansura shahrida deydi, payshanba kuni, mana kechki paytda u kishining darsi bor ekan. Payshanba kungi darsimizni boshlashlikdan avval, masjidga chiqishligimdan burun, masjidga chiqishimdan avval meni oldimga bir yosh talaba yigit keldida, qattiq bir yig'lagan, g'amga botgan holatda kirdi. Kirdida, ey shayx, ko'pchilikning duosi ijobat. Mana shu majlis, muborak majlisda o'tirgan kishilarni duosi sababli Alloh taolo duoimizni ijobat qilsin. Otam haqqiga duo qilib bering dedi. So'raganimda otasi vafot qilganligini aytdi. Alloh rahmat qilsin otangizni dedi. Lekin u bola otam nihoyatda bir achinarli, xunuk holatda jon taslim qildi. Jamoatdan duo bering dedi. Otasini tarix hissasini so'raganimda u otam Alloh uchun bir rakat namoz o'qimagan odam edi. Men benamozlikni katta, qanaqa katta gunoh ekanligini yaxshi bilaman. Lekin otangiz haqida to'liqroq gapirib bering. Shoyat men odamlarga ibrat uchun gapirib bersam shu qissani deydi. Otam bir rakat ham namoz o'qimagan edi. Jismonan nihoyatda sog'lom, biror marta og'rimagan, biror marta kasaldan shikoyat qilmagan baquvvat odam edi deydi. Ana shu vafot qilgan kuni otam bilan tushlik ovqatni qildik. Biz oshxonada turar ekanmiz, otam qornida qattiq og'riqni sezdida, yeganini qayd qilishlikka majbur bo'ldi. Hojatxonaga kirib ketdi. Hojatxonaga kirib, tizzasini yerga qo'yib, hojat qilinadigan o'ringa tumshug'ini tiqib qayd qilar edi. Har o'kira kelganda, qayd qilishga kelganda tumshug'ini tutadi, qayd qiladi, turadi. Biz oshxonada turib, hojatxonada bo'layotgan narsani eshitib turdik. To'satdan qattiq bir ovozni baqirdi-da, qattiq bir ovozni eshitdik. Birdaniga jimib qoldi otam. Shoshib kirganimizda otam ikkala tizzasi yerda, yuzi esa ana shu hojat qilinadigan o'ringa botgan holatda turardi, harakatsiz. Otamni ko'tarib olganimizda jon taslim qilib bo'lgan edi. Yuzi hojat o'rnida turadi. Shayx Muhammad Hasan aytadi, men bitta narsani so'rayman sizdan. Bitta narsani. Uyingizga boring. Uyingizga borib onangizdan otangiz nima ish qilganligi, hayotni nima bilan o'tkazganligini so'rab keling. Yigit bordi, onasidan so'radi. Otam nima ish bilan shug'ullanadi? Onasi yig'lab javob berdi. Bolam, otangiz odamlarga riboga, sutxo'rlikka pul beradi. Qarang, og'rimas ekan. Og'rimas ekan. Shunday odamlar bo'ladi. Sutxo'rlik bilan tirikchilik qiladi, bitta joyi og'rimaydi. Nimaga? O'zi og'rish ham ne'mat. O'tgan darsimizda aytdik, joningizga bir og'riq yetsa, tikan sanchilsa, badaningiz og'risa, gunohlaringiz kafforat bo'ladi. Alloh taolo bemor qilib 1 yil, 2 yil yotib jonini olgan bandalarga rahmi kelibdi. Gunohlarni dunyoda tozalab turib ketibdi. Ha, bu og'rimagan. Bu bola kelib shayxga aytib berdi. Shayx ha, ha, ana shu. Ana shu uni mana shunday bir xor, iflos holatida jon taslim qilishligini sababi o'sha. Alloh man qilgan ishni qiluvdi. Haromdan yegan edi. Harom bilan badani o'sgan edi. Harom bilan go'sht semirgan edi. Jon taslim qilgan joyi ham harom joyda bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo mana shunday bir achinarli holatdan hammamiz o'zi bir asragan bo'lsin. Sutxo'rlikdan o'zi bir panoh bersin, aralashib qolishlikdan. Chunki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar, sutxo'rlikka qo'l urib, tiyilmagan kishilarga Alloh taolo ularni xor qilishligini aytgan. Nima sababdan mana shunday holatga tushdi? Sutxo'r bo'lgan kimsalar qiyomat kunida qabrlaridan jin chalgan majnun kabi turadilar. Bunga sabab ularning bay oldi-sotdi ham sutxo'rlikning o'zi-ku deganlaridir. Holbuki Alloh bayni halol, sutxo'rlikni harom qilgan. Bas kimga Parvardigoridan maviza, nasihat yetgach, sutxo'rlikdan to'xtasa, u holda avval o'tgani o'ziga va uning ishi Allohga topshiriladi. Va kim sutxo'rlikka qaytsa, o'shalar jahannam egalaridir va unda abadiy qolajaklar. O'sha yozib qo'yilgan narsalarda bir ko'rgan edim, bir shayx minbarda o'tirib o'quvchilarga dars beryapti. Dars beryapti. Shunday gapirib turib, dek joyiga kelyapti. Ikkinchi marta gapiryapti va shuni yiqilib tushdi. Odamlar eshitganmiz, sajda qilganda ketganlarda. Odamlar eshitganmiz, sabboba qilib turib shunday to'xtab qolganligini eshitganmiz. Bu insonning hayotda qilgan e'tiqodi, qilgan amali hamda yegan luqmasiga bog'liq bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirulloha li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.